Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz server o'ynaymiz. Agar qiziq bo'lsa, sizlar ham kirib o'ynasanglar ham mumkin. U zo'r server, mana. Tushaman. İşte bu Bedrock'ta. Minecraft Bedrock. Mana. Ko'rsatayım. 1, 2, 3. To'xting, to'xtinglar. Oldin sizlar kanalda obuna bo'lib, like ham bosib qo'yinglar. Tezroq like bosib qo'y. 1, 2, 3. Mana. Degas.fun. Yana pastda 19133 yozasizlar. Tushundingmi? Bo'ldi. Играть. Ketdi. Ha, mana kirdi, играть. И skinim ko'radi. Ana qani ketdi, birinchi olib pulni ishlaymiz. O как раз turdi. Ya'ni mana shu inson bosgandan keyin pul beriladi. 3 dollardan yoki 1 dollardan. Ketdi, yana ko'rsataman. Bu tenti. Aytdim nimaga? Topinglarchi. Конечно, pul ishlash uchun-da. Да. Qayoqlar? Mana tenti oldik. Yurasizlar. Qayda? 20 dollar ishlaysizlar. O'sha killarni qanaqa qilsanglar yoziladi bu yerda. Bu да, топ игроков. Bu yerda Stana 03. Bilasan, o'sha 2890 ta kill qilgan. A bu esa 2676 ta olgan. Bu вообще status. Bu saning anaqa status. Mana bu eng ko'p blok qazgan 1 million. Bu desa loy. Bu balans deydi. Mayli, ketdik. Bu yoq AFK tursanglar o'zi pul beradi o'sha uchun. Mana. Так, bo'ldi. Mana топ активы. Bosinglarni. Hozir kim topdi? Sizlar tez kirib top qiling. Bu desa savdonaqa. Bosasizlar, mana открыть аукцион. Bosing. Да, o'shada. Ko'p bor. Mana agar bu yerda qimmat bo'lsa, mana oq qanaqani Следующую страницу. Mana buni hop, ana o'zgardi, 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 o'zgardi. Agar sotilar kelsa, mana oldin qo'linglarga narsa olasizlar, bosasizlar, ana выставить предмет на аукцион, ikkinchisi bosasizlar, mana yo'q narsam bo'lganini ko'rsataman hozir qator. Bu событие. Mana событие bo'ladi, keyin qayerdadir bank bor edi. O, mana bank. Bu, конечно, bank. Bu yerda pulinglarni sotsanglar bo'ladi. Ketdi, yana ko'rsataman. Bu yerda shaxta. Bu har payt o'zgaradi. Shaxta qanaqa qo'llanadi? Har xil urgularni qilayan. Ketdi, yana ko'rsatay, yana sizlarga ko'p narsa. Men ko'rsatgan bo'lsam, endi ketdi. Birinchi parkur. Qaytir turasizlar? Ana, boshladik. И yana parkurda 40 qilib biladi. 40 daqiqa. Hey! Ya! Balki telefon turasiz. Sizlarga ko'rsatmadim, a? Tosh yoqsanglar qayerda sotsanglar. Agar aksioni yoki работа bosasizlar, ustari birinchisini bosasizlar, и mana shaxta bo'lasizlar, taxta qazuvchi, yana PvP anaqa yoki shaxta. Shaxta. Bu yerda esa sariq blok paydo bo'ladi. O'shani qazsanglar, nimadir ana shu gubkada, короче. Kipir bo'lib. Va покупка донатов. Donat qilasizlar, qiladi. Mana biror mana shu yerda narsalarni solib to'laydi. Квест bosasizlar. Voy, menda квест bor-ku. Вам нужно будет 32 ta temir olib kelishim kerak. Vision bu nima? Аксессуары. Аксессуары. Купить костюм. Купить костюм? А, yo'q. Голова, лично, тело, лично. No, what the fuck? Mayli, mana bu kirasiz, magazin. Bu o'zi magazin. Agar sizlar броня lar bo'lsa, bosasizlar, mana temir ham qiladi. 500 so'mga 800 almazli. 2000dan bile bu nazaratga turchi. Nazaratga. 18 dan boshlab 30 minggacha. Yo, yopiq ekan bu. Mana покупка домов, uy olasizlar. Купить. Mana uyli. Har xil, lekin bu yerda hech qachon bo'lmaydi. Yomon. Endi esa ketdim. PvP anaqa arenalarni ko'rsatdim, paydam keldi. Так, mana portalga kirasizlar. Выживание Нижний мир. PvP arena. Mana qo'tyapti. O, kirdi. Mana kirdi. Mana bu PvP de. Boshlar. Ber! Ablaqchi. Mayli. Это urushyapti. Bax. O'ldira olamanmi? Olamadim. Hozir sizlarga uyimni ko'rsataman. Qani, ketdim. Da. Bu meni uyim. O'zim qurganman mana shu uyni, mana ko'ringlar. O'zim qurganman. Qalay? Yonimda qo'shni, men Goldbek. Ne? Mana sandiqni ko'rsataman, офигеть bo'lasizlar. Shuncha narsa. Mana bularni o'sha PvP arenada o'ldirib olganman. Yana mana kallalar. Bu yerda новичок anqilan o'ldirdim. 9 ta dona. Ha, kiper bor, ham keldi. Qalaysan? Mayli. Bu endi shunday. Трезубец bu yerda eng kuchli трезубец bilan mana bu. Mana shular bilan bemalol o'ldirasizlar. Сейчас. Agar bonus, qarang. Hozir. Boshlang'ich. Bonus bosasizlar. Hozir. Nimaga mana bonus chiqmayapti? Tushunmadim. Mayli, uni qo'yib turamizda. Get start bosasizlar, get start. Bu shunaqa bonus, bonus kim o'zi beradi. Mana to'sh taxtalar o'yini uy qurishinglar uchun. Mana. Qani agar spawnga qaytmoqchi bo'lsanglar, mana spawn deb yozasizlar. Keldinglar spawn. Endi выживание. Точка random. Voy. Vo uy. Gaz qaramachasi ekan-ku. Ularniki. Yo'q, region qilingan. Mana ketdik. Spawn. Voy, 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 sizlar. Nasıl bu? Hozir men yonida bo'lardim-ku. Voy. Так, yana nima? Ha, ayta yana bunaqa o'yin ham bor. Начать игру. Mana eslab qolinglar. Mana bitadi. O! Ham bo'ldi. O'tib ham bo'ldim, ketdi endi. O'zi men buni juda yaxshi bilaman, lekin o'rtachaman. Agar banditlarga nech bo'ldi desanglar, o'zimda pul yig'sam, o'zim 30 ming. Shunaqa 30 ming. Qatlan ko'rsatman sizlarga. Ha, deb, deb, deb. Ablah. Mayli, ko'rsataman. Go. Так, точка. Shuncha bo'lak qazdim men. Ketdi. E, стоп. Стоп, to'xtang, to'xtanglar. Hozir sizlarga spawn. Так, spawn. Fuck. Birodar. Bu Imen dollar 594. Yaxshi. Bu задание. Hol qilmadim. Agar bu videoyimda 10 ta like yig'sanglar, конечно, yana like ham bosinglar, obuna ham bo'linglar. 10 ta like davomi chiqadi.